Real Madrid jamoasi yuqori tezlik bilan Barsa tomon yugurib ketmoqda. Gap bo'lishi mumkin emas, ammo bu vaqtda Barsa jamoasi nima? Poker o'ynab o'tiribdi. Hozir bu ketishda Mbappe gol urishi mumkin. Eng chiroyli gollardan biri bo'ladi. Oy, varataga qarab. Yarama. Mbappe barcha kuchlarini jamlagan holatda varataga gol urmoqchi. Varataga to'pni tepoqchi bo'lgan paytda Barsa kelib tepib yubordi. Ko'p to'p yuqori tezlik bilan uzoqqa kelib tushdi va Quyonjon yana pokerga qaytdi. Buni ko'rgan Mbappe yana uzoqqa borishga to'g'ri keldi. Real Madrid jamoasi to'p tomon harakat qila boshladi va bu holatni soat 2-3 da kuzatayotgan o'zbeklar hech qanday natija bo'lmasligini bilib uxlab olishdi. Bu holatda Barsaning muxlislari ham uxlayotgan edi. Ayrimlari esa UFC'ni tomosha qilgani ketishdi. Hoy, kamerachi, meni oling. Barsa o'yinchilari bu yerda noqonuniy o'yin o'ynashyapti. Sudya, siz qayerga qarayapsiz? Bu poker o'yinida g'urramchilik ketyapti. Zuana. Barsaliklardan biriga qizil kartochka berildi va bu uning 3-chi kartochkasi edi. Va hamma uni g'urram o'ynayotgan ko'rib qolishdi. Bu vaqtda